Endi men bolalar birimi nemindi, hamma qilsam, darro da hamirdi yayib, tomon bolani emizib u bu kugunimgacha chiqsam tandirga o'tib qo'yib nonni yopib ketgan bo'lardi. Madaminjon Ahmadjonov qahramonimizga 4-sinfdan boshlab sinf rahbari bo'lgan. O'sha paytdayoq Jajji Bahramjon tirishqoq va bilimga tashnab bo'lgan. Dedi u biz bilan suhbatda. Bir kuni men darsga kelmadi, uyga bordim. Shu katta nafslar atrofida 11lar bor edi. Borsam, shimini ilib qo'yibdi. O'zi to'nkada o'tiribdi. Chaqirsam, kelavering ustoz dedi. Kirib bordim uylariga. So'rashdi. Ha, tinchlikmi? Nima bu o'tirish? Ustoz, boshqa shimim yo'q. Kursa kiyib boraman. Uzr. Boralmadim dedi. Ha, kecha onam bemor edilar. Men e'tibor bermabman. Uyda shimim kirib ketgan ekan, shuning uchun boralmadim dedi. Onlar bemor. Yo'qchilik shuki, boshqa shim yo'q kiygani. Maktabga kiyib borgani, o'sha shimni yuvib, o'shani quritib kiyib borish kerak-da, ana yo'qchilik ko'rgani. Buni bolalarga ham aytgandim men. Urushda orzu qilmayman, urushni nomi qursin-u, lekin urush texnikani rivojlantirish bilan birgalikda qadr qimmat oqibatni shakllantirdi. Inson o'z umrida qiyinchilikni ham, yo'qchilikni ham ko'rish kerak, shunda ne qadr qimmat oqibat shakllanadi. Degan ekan men bolalar yaqinda o'zimga qaytar gapirdi, jumladan Bahromjon ham tushunadi dedi. Men ularni mahallasiga paxtaga ko'p chiqqanman. O'sha yerdagilardan eshitdimki, shunaqa ham qiynalganki shular mahalla hatto yig'in qilib yegilikka pul to'plab berishgan deyishganda shunaqa qiynalishgan. Shu darajada. Mana haliga aytgan bu boladagi xususiyatlar. O'sha ustozim aytib bergan narsani men o'zim haqiqatda eslab, ko'zimga ham yosh keldi. Inson bir narsaga erishamansa erishar. Lekin ko'ngil toza bo'lish kerak inson. Bugungi kunga kelib shu har bitta o'tgan devorlarim, o'zimni ustimdagi bosgan qadamlarim har bittasi bejiz emas. A bizda ko'p narsani unutib qo'yiladi. Qahramonimiz qiyinchiliklar ostida toplanib voyaga yetdi. O'rta ta'limni o'zlashtirgan Bahrom aka harbiy xizmat va oliy o'quv yurtini tamomlab, askarlik davridagi do'sti bilan birgalikda ilk biznes loyihasini yaratdi. Belarusiyada hozir o'lib ketgan bir yaqin do'stim bor edi. Bu ham katta rol o'ynagan. SSR parchalanib mustaqillik paytiga yetib kelganimizda men buni eslamasdan ilojim yo'q, chunki yaqinda 19-yili u vafot etganda borib Belarusiyaga Babruysk shahriga borib, qabrini borib ziyorat qilib keldim. Biz juda inoq bo'lganmiz. Shu bilan biznes sferani shu bilan boshlagan. Shu ikkovimiz hech esimdan chiqmaydi, SSR paytida shaharlarda lampichka qolmaganda qishloqlardan borib lampichka olib kelib sotardik. Juda olis shahardan misol 50 kilometr, 30 kilometrda bitta derevniya, posyolka bo'lgan qishloqlarda. Ana shunday joylardan yig'ishtirib olib kelib, chunki shaharda iste'mol ko'p bo'lardi. Bu ham bo'lsa bitta o'zingizni ustingizda ishlash bo'lganda birinchi qadamlarimiz bo'lgan bizni. Yillar davomida qahramonimiz tadbirkorlik yo'nalishida shakllanib bordi. Chunki u bir vaqtning o'zida bir necha yo'nalishda faoliyat yuritdi. Ayniqsa davlatimiz rahbarining tashabbusiga ko'ra
Qirg'izistonning O'sh viloyatidagi Bobur teatri Bahromjon Ibrohimov tomonidan to'la to'kis ta'mirdan chiqarilishi barchani qoyil qoldirdi. Bahromjon bilan ko'p yillardan beri do'stlashib kelamiz. O'zbekiston, Qirg'izistondagi do'stona aloqalarni o'sha bir ko'prik deb bilamiz. Biz shaxsan o'zimiz do'stlik munosabatlarini bog'lagan bo'lsak ham, keyinchalik bu do'stlik munosabatlari o'sha viloyatlar o'rtasida, shaharlar o'rtasida, hatto respublika, mamlakatlar o'rtasiga aylandi-da. Çünkü bunun borasida bazı bir özümüzde şahsi muammolarımızdan tashqari kelib çıkıp biz özümüzdeki o'sha mahalliy muammolarda ham ana shu ishxonamizdagi davlat miqyosidagi muammolarni ham birgalikda o'rtoqlashadigan ham bo'ldik-da. Shunday masalalardan bittasi men Bobur nomli teatrga direktor bo'lib o'tganimdan keyin boshlandim. Biz o'sha paytda teatrimizda maqom ansambli tarqab ketgan edi. Shu maqom ansamblini tiklash maqsadini qilib oldik va tez kunlarda bu ansambl tiklandi, qayta bir katta bir chiroyli dastur tayyorladi. Dastur tayyorlash jarayonida endi bizga albatta artistlarimizni yangi bir ko'rinishda olib chiqish kerak bo'lib qoldi. U yoq bu yog'imizga qarashtirsak, kichkina men yangi direktorman, hali moliyaviy taraflarni uncha yaxshi bilmayman teatrni. Demek darrov men do'stimga murojaat qildim. Do'stim, bizga shunaqa maqom ansamblimizga milliy kiyimlar kerak degandim. Tez fursatda o'shani yetkazib berdi. Biz birinchi men teatrga o'tganimdan keyingi birinchi dastlabki konsert maqom ansamblining konserti bo'ldi va o'sha do'stimiz hadya qilgan yangi kostyumlar bilan bo'ldi. Qiziq, nima uchun aynan siz bu ishga qo'l urdingiz? Axir ularning ham siz kabi o'g'lani bordir, deya so'radik qahramonimizdan. Bu o'rinli savolimni men millatimni yaxshi ko'raman. Bitta xarakterim borki, bir narsani ushlasam oxiriga yetkazaman, ilojim. Yiqilsam ham, qoqinsam ham, hech narsam qolmasa ham borku, lekin o'sha maqsadga erishaman. O'zimni yaxshi ko'raman. İnsan oldiga bir maqsad qo'ydi mi? Mana shunda eng katta yutuq. Insonni o'sha oldiga qo'ygan maqsadiga erishishlik bu juda ham katta yutuq deb hisoblayman. Hech qachon hech narsa to'sqinlik ham qila olmaydi bu narsaga. Yana qaytib aytaman, birinchi tariximiz. O'sha biz tariximizga e'tibor bermasak ham biz o'zligimizni bilmaymiz. Biz tariximizga e'tibor berganimiz uchun o'zligimizni bilamiz. Men o'ylaymanki, bitta bu ishlar bas. Bundan ham yaxshi ishlarni qilsak bo'ladi. Xudo xolasa, Alloh kuch-quvvat bersa qilamiz. Imkonimiz darajada xalq xizmatidan biz charchamasligimiz kerak. Bizdan kimlardir bir narsa olib o'rgansa xursand bo'laman. Buning uchun yuraqdan chiqish kerak-da hamma. Yana qaytib aytayapman, millat sevish kerak. 2019-yil davlatimiz rahbari qo'shni mamlakatda, ya'ni Qirg'izistonning O'sh va Botkent viloyatlarida 3 ta zamonaviy maktab qurish tashabbusini ilgari surdi. Ularni barpo qilish esa qahramonimizning zimmasiga topshirildi. Ikki davlat o'rtasida keyingi paytlarda juda munosabatlarimiz yaxshilandi. Bundan o'zbek xalqi juda xursand bo'ldi. Ilgari chegaralardan juda o'tish muammo edi. Bu ikki do'stlikni bir-biriga iliqtirib turadigan bu ta'limda o'zi aslida maktab ta'limda. Prezidentimiz qarori bilan Shavkat Mirziyoyev qarorlariga asosan Botkent viloyatiga 2 ta maktab loyihasi tayyorlandi. O'sha har bitta maktab 5 million dollardan oshiq moliyalashtirildi. Bu maktablarda haqiqatda juda ham zamonaviy stilda. Buni hatto Qirg'izistonda o'sha maktab direktorlari o'zlari ham bunaqangi maktab Qirg'izistonda yo'qligiga juda katta urg'u ham berishgan. Biz buni vazifamiz deb bilaman.
Qirg'iziston Respublikasining olis Marg'un mahallasida foydalanishga topshirilgan mazkur maktab O'zbekiston Respublikasi byudjet mablag'i hisobidan bunyod etildi. Loyihaning dastlabki qiymati 25 milliard so'm. Ushbu loyiha Farg'onalik Quligul quruvchilar tomonidan amalga oshirildi. Qisqa fursatda pandemiya sharoitiga qaramay maktab qurilishi o'z muddatida yakunlandi va qirg'iz millatiga mansub qardoshlarimiz uchun ajoyib tuhfa bo'ldi. Biz O'zbekiston davlatidan Qirg'iziston davlatiga kelib bunda bunyodkorlikda ishtirok etishimiz biz uchun sharaf bo'ldi aslida. Bundan qirg'iz xalqi shunaqa darajada xursand bo'ldiki, biz beka kelganimizda ularning quvonchi hech qayerga sig'madi. Biz buni o'zimiz ham ko'rib, haqiqatda xursand bo'ldik-da bundan. Kuch oldik, biz o'zimizga sifatiga e'tibor berdik. Ertaga kelajakda ularga bu binolar uzoq yil xizmat qilishini inobatga olib, shu 8 oy muddatda qurib bitkizdik. Dilmurod Ishonov Qirg'izistonning O'shtiva telekanalida moliya ishlari bo'yicha direktor lavozimida faoliyat yuritadi. U va qahramonimiz 20 yildan beri do'stlar. Men shaharda 2 marta deputat bo'lganman, u shahrida. Bu inson ham mana shu bir 10 yildan buyog'i 3 marta deputat bo'ldi. Shu deputatlik paytlarida kelib biz bu yerga Marilonga kelib yordamlashib, bir-birimizdan tajriba o'ttirib shunaqa qilib do'stlashib kelganmiz. Mana yildan yil o'tib bu inson daji bizdan ham elga yaqin, elga xizmat qiladigan insonlardan yetishdi. Mana shu oxirgi 5 yilda men ko'rib prosta qoyil qolaman bu insonni qilayotgan ishlariga. O'zi Alloh taolo qancha bersang, Alloh taolo senga beradi degan maqol bilan yashaydi deb o'ylayman doim. Nima uchun uni demoqchiman? Bu insonni qo'li ochiq. Bizda bilasizlar, yaxshi yomon kunlarimizda hech ham qarab turmagan. Dilmurod Ishonov Botkentdagi maktabni o'zbeklar qurib beribdi degan ma'lumotni olgandan so'ng muxbirlarni olib, u o'sha yerga otlandi. Kirgunimcha hayron bo'ldim, ikkita cho'ldi o'rtasida. O'sha cho'ldi o'rtasida shunaqa maktab ishonasizmi? Men buni smela gapiraman. Qirg'izistonda unaqa maktab yo'qdi. Shunaqa bir qishloq, chekak bir qishloqda shunaqa chiroyli maktab qilindi. Ichiga kirib ko'rib ko'zim bilan quvondim. Rahmat Miromonovichga degan ko'zimga yig'i keldi, o'zim ishonmay qoldim. O'yligi maktabni ko'rsangiz, men prosta hojatxonasi bir bilmadi 20 tami 30 ta hojatxona qilingan. Endi juda chiroyli bezalgan konferensiya zallari, sport zallari, nilarga shunaqa divanlar bilan har bir sinflarda ichiga kirsangiz qo'yilgan o'quv qurollari, doskalari, kompyuterni har bir xonada kompyuterlar. Men juda minnatdor bo'lganman. Endi uni men ko'zim bilan ko'rganman-da. Men eshitishim bo'yicha ash yerdagi qirg'iz xalqimiz bu insonni o'zini bolasidek ko'rib, qo'ylar so'yishib, juda xursand bo'lishib bu insonga minnatdorchiligini bildirishgan. Neylik rayonining medali menen Ibrohimov Bahramjon Xudoyberdi erishilganadi. Qahramonimizga samarali mehnatlari uchun Botkent viloyati Laylak tumanining 90 yilligi medali topshirilgan. Shu bilan birga yurtboshimiz va Bahromjon Ibrohimov Qirg'iziston davlati tomonidan Alimbek Datka ordeni bilan ham mukofotlangan. Buncha yo'lda bosib o'tish oson emas. Hozir mana shu savolni berdingiz menga. Meni yana aylanib o'rgilib o'sha yoshligim ko'zim oldiga keldi va o'sha qilayotgan mehnatim va taqdirlanishim keldi-da. Bu juda ham men uchun katta baxt. Sabab mana farzandlarim, mendan qoladigan avlod Boburdan qana faxrlanyapmiz biz bir millatimizdan. O'sha bolalikdagi yana qaytib o'sha qiyinchiligim ko'zim oldiga kelib, o'sha davrni bilan taqqoslab kim edingiz, kim bo'ldingiz? Men shu savolni o'zimga berdim. Bu nimaning evaziga? Bu halollik evaziga. Bu to'g'rilikka. Bu insongarchilik evaziga. Bu har kuni uydan chiqayotib bir insonga yordamim bugun kimga tayyorkin deb chiqaman. Alloh bitta bo'lsa har kuni Allohga shukr qilaman, balkim shu xarakterlarimni orqasidan kimlardir duosi ijobat bo'ladi. Shuning uchun tinim bilmayman, to'xtamayman, charchamayman. Lekin bu e'tiroflar
Bu karsaylar, bu kökürekimdeki iki tane verilgen ordun avala var. Az yine hizmetimiz olsa, kalırsa halkımızın yüzü. Bunu barıp memnun ettim. Muazzam Toshmatova. U tug'ilganida imkoniyati cheklangan bo'ladi. Ko'p o'tmay uning ukasi ham dunyoga keladi. Onasi esa o'g'li dua kıldım. Ha. Prodüserlerim aslında kabiyet barıktı. Yaşlı koymayamazsın başkalım. Yo yo. Nabırat et balı. Kuryasın. Rahmat rahmat siz işte kaldınız. Market mahcup. Yo yo kalas aile gizli yamaşır biramız. Kat ke geldim. Endi bilmadim, xudo inson qiyofasida farishta yubordimi, farishta qiyofasida inson yubordimi, o'sha inson kirib keldilar. Mana sizga umraga yo'llama. Men shu voqeaga qancha bo'ldi hozir? 5-6 oy bo'ldi. Hozir ham ishonmayman, lekin hayotimda men 2 marta shunaqa qattiq xursand bo'lganman, shu ikkinchisi bo'ldi. Siz yurtimizdagi ko'plab imkoniyati cheklangan insonlarni ziyorat qilib, ularni ko'nglini ko'taribgina qolmay, turmushidagi kerakli anjomlarni ham olib berar ekansiz. Bu sizning deputatlik faoliyatingizmi yoki qalbingiz da'vatimi? Yaxshi savol. Endi men sizga bir ozgina bo'lsa ham tarixni aytib beraman. Dadam endi uyda o'tiradilar, hech qayerga yura olmaydilar. Bir kun xafa bo'ldilar men. Aytdilarki, "O'g'lim, menga pul bermayapsan." Ben hayran oldum, acayip hayran oldum. Bir itibar bu babam, deyip öyle oturup, dede dedim, siz yine ne pül kereydim, siz hiç kaka çıkmasayız dedim. Üyde otursayız dedim. Pül üyde tursa, sizge pül nemege kereyik? Dedim, siz neme zarar olsa, opke versek. Dedim, şunu da ettiler ki, ya meyle balam dediler. Dedim, ken şu bilen oylanıp kalıp, yettes günü Atahan koluya pül verdim. Vakt ottu.
Sherzod Karimov qahramonimiz bilan ko'p yillardan beri do'stlar. Faoliyati davomidagi xulosalari borasida u shunday deydi. Oddiylik shunday oliy janob fazilatki, Parvardigor tomonidan har kimga ham berilmaydi, inom etilmaydi deydi. Aynan ushbu hikmatli so'z Parvardigor tomonidan shu Bahrom akaga inom qilingan bir ulug' fazilat, oliy janob fazilati bilaman. Chunki bu inson haqiqatdan oddiy ko'rinishida juda ham samimiy inson. Aynan hozir shu Bahrom akani chizgilariga to'xtaganimizda alohida chizib qo'yib ta'kidlash kerak bo'ladiki, bu inson haqiqiy xalqparvar inson. Chunki biz mana Bahrom aka bilan uzoq yillardan beri tanishmiz. Ayniqsa mana shu o'tgan 5-chaqiriqda viloyat kengashi deputatligida billa o'sha bitta chaqiriqda kengashda deputatlik faoliyatini yuritganmiz. Ungacha Bahrom aka tuman shahar kengashlarida ham qator chaqiriqlarda deputat bo'lganlar. Mana bugungi kunda prezidentimiz oldilariga qo'ygan islohotga ahamiyat beradigan bo'lsak, mana bizi oldimizda inson qadri uchun degan bir ulug' shior ostida hammamiz o'zimizni harakatimiz davom ettiryapmiz. Aynan inson qadri uchun degan shior shu Bahrom aka uchun dasturi amaldek tuyuladi men uchun. Chunki mana birgina misol prezidentimizni Samarqand viloyatiga tashriflarida Imom Buxoriyni ziyorat qildilar. Shu yerda muftiy hazratlar bilan suhbatda aytib o'tdilarki, shu umra ziyoratlariga ham kan ta'minlangan xatlamlarni ham jo'natishni masalasini ko'rish kerak degan taklifni ilgari surdilar. Bu ham juda ham nima deydi, oqilona bir tashabbus. Albatta, xuddi shunday tashabbusga labbay deb birinchilardan bo'lib Farg'ona viloyatida ana shu Bahrom akani turizm yo'nalishida korxonasi bor. Turizm yo'nalishidagi korxonasida hozir bugungi kunda 50 dan ortiq fuqarolarga, ijtimoiy ahamiyatga loyiq insonlarga umra safarini tashkillab berdilar. Bu ham bo'lsa juda ham bir katta fidoilik, albatta prezidentimizning islohotlariga o'sha ijobiy yondashuvni bilaman. Adhamjon Umarov ham Bahromjon Ibrohimovning bolaligidagi do'sti. Biz bilan suhbatda u qahramonimizni chin ma'noda oltin qalb sohibi deya e'tirof etdi. Aynan bugungi misolda oladigan bo'lsak, juda ham ko'p sohalarda, ijtimoiy sohada, kommunal sohalarda shu aholini og'irini yengil qilishga buni keyingi yillardagi qo'shgan hissasi juda ham salmoqli. Buni har bir mahalla ko'ydagi odam, har bir uni tanigan inson e'tirof etadi, rozi bo'ladi, xursand bo'ladi. Bu yigit shunaqa yigitki, yurgan yo'lida har qadamida insonlarga yaxshilik qilishga intiladi va doim odamlarni o'sha ko'ynini olishga va ularga yaxshilik qilib, ularda og'irini yengil qilishga barcha imkoniyat harakatlarini safarbar qilishga tayyor yigit deb hisoblayman. Mana keyingi paytlarda ham oborayotgan ishlarini yaxshi ibratli ishlari juda ham ko'p. Ayniqsa shu aholining turmush darajasini, farovonligini oshirish masalasida, yo'llar qurilishida, suvlar chiqarilishida, elektr, gaz tarmoqlarini tortilishida mahalladoshlariga juda ham ko'p yordam qildi. Buni e'tirof etish joiz deb hisoblayman va bundan tashqari juda ko'plab xayriya ishlariga bosh-qosh bo'ladi. Muntazam ravishda mana shu eng yaxshi ishlarda doim bosh-qoshi, tashabbuskori mana shu tomondan hamma uni hurmat qiladi, e'zozlaydi, yaxshi ko'radi. ...53 yilgi hayot bilasin menga nima berdi, nima qilish kerak inson. Hech qachon men aytgan bo'lardimki, bir insonning xizmatini qilib evaziga haq so'ramaslik kerak. Menda shu xarakter. Har qancha insonning xizmatini qilaman, o'zimni mas'uliyatimda qanday his qilib xizmatini qilaman, uni evaziga hech qachon xizmat so'ramayman. Mani kunim o'tar bir hafta, 10 kun, 15 kun. Lekin hech qachon buni aytmayman. Hech qachon. Bu nimaga olib keladi? Bu o'sha insonlarni menga bo'lgan hurmatiga qolursa iliqlik, do'stlik. Amakim bizni qo'llab-quvvatlab kelganlar, xoh ilmiy, xoh
hayotiy xoh o'zidan tajribalardan kelib chiqqan holda bolaligimizdan tushuntirarlarki, har bir insonning hayotdagi rahnamosi bu bilimdir. Shu so'zlarni o'qitirib keladiki va hamisha qo'limizga kitob tutqizganlar. Amakimning mana shunday o'g'itlari bizning hayotimizda dasturiy amal bo'lib kelmoqda. Ali Xo'ja Haydarov va uning mahalladoshlari ushbu barak uylarda juda ham qiynalib yashar edi. Yangi qurilgan ko'p qavatli uy xususida u shunday deydi. Жил здесь раньше в этих бараках. Мен ойлам билан 30 йилга яқин ушбу барак уйларда яшадик. Электр ва газ канализация муаммолари бизни доим қийнаб келар эди. Шунда бизнинг яшаш шаратимизни яхшилаш учун Бахром Иброхимов келиб, бизга қанча квадрат метр керак бўлса, шунча тарзда кўп қаватли уй қуриб бериб, ҳаммамизни хурсанд қилди. Eng asosiysi bu yilgi anomal sovuqda biz hech qaysimiz muzlamadik va hamma bizga havas qildi. Там было очень тепло, даже люди завидовали к нам приходя. Мы в майках ходили, они мёрзли. Futbol markazida tayyorlab litsenziyalarni olib shu Qirg'izistonga borib o'zini bu yosh bolalar bilan ishlashga tayyorlashga biz kelishib olganmiz. Men mana o'zim shu yerda o'qiganman. Shu yerda o'qib ketib, yana qancha hozir 30 dan 40 ta bolalarim bor. Shu yerda olgan tajribamizni shu yerda hozir qo'llayapmiz. Xudo xolasi kelib yana o'qishga intilyapmiz. Shu asosiy shu ishlarni Bahromjon yo'lga qo'yib, futbol federatsiyasi Nosirjon ota Qo'ziyevlar bilan bizga hamkorlikda yordam berishdi. Bu endi beminnat yordam bersa bir so'm pul olishmasdan bizdan endi Qirg'izistondan kelishib qopdi deb bizga qandaydir hali yordam qo'lini cho'zishib, prezidentimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyev hali bepul yordam berasizlar shu deganiga ularning yashirib berayotgan tashabbusidan unumli foydalanib kelyapmiz. Men 53 yillik hayotimni tahlil qiladigan bo'lsam, bugungi kunda Bahromjon Ibrohimovning 4 nafar farzandi, 5 nafar nevarasi, asosiysi esa uning mehribon onasi bor. Jumladan ko'plab do'stlarim bor va u sevgan butun yurt o'zbek xalqi bor. Bu aslida uning uchun katta e'tirofdir. Davlat rahbari bunga bee'tibor emas. Hozirgi kunda unga mana ko'kragimda taqilib turgan davlat mukofotlari buni o'zi baho berib turadi. Men to'la 9 ayta olaman. O'sha yaqinlarim, jigarlarim bor ekan, men ishlashdan charchamayman. Zero inson qadri yuksalgan yurtning kelajagi buyuk bo'ladi. Biz qahramonimizning xonadonida bo'lganimizda badavlat bo'lishiga qaramasdan uyi oddiy ekanligini ko'rib hayratlandik. Bahromjon akaga uyingizni xashamatli deb tasavvur qilgan edik. Deganimizda axir ona xalqim menga shuncha ishonib biznes loyihalarimni yo'lga qo'yishda qo'llab-quvvatladi. Jumladan davlatimiz ham xalqdan olganimni o'ziga qaytarishga ahd qilganman. Shuning uchun ham
el qatori yashashga intilaman deb javob qaytardim. Biz o'zbekning mana shunday qo'li ochiq, farzandi borligidan va u nafaqat yurtdoshlarimizga, balki qo'shni davlatlardagi millatdoshlarimizga ham yordam qo'lini cho'zayotganidan g'ururlandik va Bahromjon Ibrohimovga cheksiz salomatlik tilab xayrlashdik.